Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Macir Rahmetullah'ın sünnelerine şerhine devam ediyoruz. Bugün 5. İyul 2021 yıl. Zuhd kitabından 32. bab ketgan ekanmiz. Babu zikril kabri vel bila. Kabir ve kabirde çirişini islash. 4266. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. ليس شيء من الإنسان إلا يبلى إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب ومنه يركب الخلق يوم القيامة insondan nimaki bo'lsin hammas chirib ketadi illo bir suyak qoladi u عجب الذنب suyagi o'shandan xaloyiq qiyomat kunida qayta tarkib qilinadi عجب الذنب dumg'azadagi suyak bu suyak ham chirib ketadi aslida lekin bundan maqsad hadisdan suyakning ichidagi bir modda bor, o'sha chirimaydi. U nimaga aylansa ham o'sha insonni informatsiyasini saqlagancha qolaveradi. Qora qutisi desangiz bo'ladi insonni. Samolyotlarda qora qutisi bo'ladi-ku, yoki boshqa kemalarda hamma informatsiya o'sha ichida turadi, o'shandan olinadi. Ana shunga o'xshash insonni ham o'sha informatsiya ma'lumot bazasi u. Ajbu zanab degan suyagi. Dumg'azadagi kichkinagina bir modda u. Ana shu chirmaydi, o'sha informatsiya orqali inson hozirgi holatlik qiyomatda qayta tiriltiriladi. Bu narsa bugun kunda oddiy bir narsa bo'lib qolgan, texnologiya rivojlangandan keyin. Masalan, qo'limizdagi telefonlarni format qilib tashlasangiz ham, buni haqiqiy ustasi bo'lgan odam qanaqa qilib qayta tiklashni biladi, to'g'rimi? Bari bir qoladi, uning ma'lumotlari qayerlardadir asrab qoladi, shuni qayta tiklasa bo'ladi deyishadi. Yoki mana xotira kartalarini format qilib tashlaganingiz bilan baribir uni qayerlardir bir joylarida ma'lumotlar saqlanib qoladi, uni qayta tiklasa bo'ladi. Ana shunga o'xshash inson ham qadimda kofirlar nodonlik qilib chirib yo'qib ketsak qanday tiklanamiz degan bugungi kunda ilmiy suratda tushunilib turibdi mana shu narsa. Chirib yo'qib ketsak qanaqa tiklanamiz deymiz. Xotiralar qayta tiklanyapti. Qizig'i inson embrion shaklida shakllanayotganda onasini qorinda. Ana shu ajbu zanabdan boshlab shakllanadi. Zuluk shaklida boshlanadi-ku. Ikki tomonga qarab o'sa boshlaydi, oyoq qul va bosh qismi. Qiyomatda ham xuddi shunaqa. Ana shundan ikki tomonga qarab odam o'sib chiqadi. Faqat nima o'zgaryapti? Dunyoda onani qorinda o'ssak, qiyomatda yerni qorinda o'samiz. Farq shu. Nima sababdan? Oddiy narsa bu qayta tirilish. 4267 hadis. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu qabr oldida tursalar yig'lar ekanlar. Hattoki soqollari hulub ketardi. Bu kishiga aytilgan, jannat bilan do'zaxni eslaysiz va yig'lamaysiz. Lekin ma'odan yig'laysiz qabrdan ya'ni. Nimaga bunday deganda aytganlarki, chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Innal qabra awwalu manazilil akhirah." فَإِنْ نَجَى مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَيْسَرُ مِنْهُ وَإِنْ لَمْ يَنْجُ مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَشَدُّ مِنْهُ قَالَ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَا رَأَيْتُ مَنْظَرًا قَطُّ إِلَّا وَالْقَبْرُ أَفْضَعُ مِنْهُ Buning sababida Usmon radhiyallohu anhu aytibdi chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman. Qabr oxirat manzillarining eng birinchisidir. Agar inson o'shandan najot topsa, undan keyingisi oson undan. Agar inson undan najot topmasa, undan keyingisi undan qiyin. O'sha yerda hal bo'ladi ishimiz qabrda. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, men qanday manzara ko'rgan bo'lsam, qabr ularning eng dahshatlisi deganlar. Buni tushunmoqchi bo'lsangiz, tushni tasavvur qiling. Tushda gohida bir maxluq quvlaydi sizni, qocha olmaysiz. Oyoq-qo'llaringiz ishlamaydi. Ixtiyoringiz o'zida bo'lmaganini his qilasiz qandaydir. Qabrda inson ana shunaqa yotadi. Chunki u tirik emas. Oxiratda baribir har holda inson tirik bo'ladi, ixtiyori o'zida bo'ladi, ya'ni nimadir qilmoqchi, nimadir demoqchiligi o'zida bo'ladi. Ammo tushda bo'lsa inson yoki qabrda bo'lsa ana shunaqa bo'lmaydi. Ixtiyoringiz o'zida emas. Bir narsa deyman deb deyolmaysiz, qilaman deb qila olmaysiz. Shuning uchun ham eng dahshatlik manzara u qabr deyiladi. Keyin qop-qorong'i joyda yolg'iz yotiladi. Shuning uchun ham Usmon radhiyallohu anhu yig'laganlar. 4268 hadis.
Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkiler. İnnel meyyite yasiru ilal kabri feyuclasu raculu salihu fi kabrihi gayra fazi'in ve la meş'ufin sümme yuqal lehu fime kunte feyakul kuntu fil islami feyuqal lehu ma hazer racul feyakulu Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ca'enne bil beynati min indillah fesaddaknahu فيقال له هل رأيت الله؟ فيقول ما ينبغي لأحد أن يرى الله فيفرج له فرجة قبل النار فينظر إليها يحتم بعضها بعضا فيقال له انظر إلى ما قد إلى ما وقى الله ووقاك الله ثم يفرج له قبل الجنة فينظر إلى زهرتها وما فيها فيقال له هذا مقعدك ويقال له على اليقين كنت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله ويجلس الرجل السوء في قبره فزعا مشعوفا فيقال له فيما كنت فيقول لا أدري فيقال له ما هذا الرجل فيقول ما فيقول سمعت الناس يقولون قولا فقلته فيفرج له قبل الجنة فينظر إلى زهرتها وما فيها فيقال له انظر إلى ما صرف الله عنك ثم يفرج له فرجة قبل النار فينظر إليها يحتم بعضها بعضا فيقال له هذا مقعدك على الشك كنت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله. Mayit qabrga borsa, solih kishi bo'lsa qabrisiga o'tkaziladi. Qo'rqmasdan va hadiklamasdan, ya'ni hadik xavotirlanmasdan o'tkaziladi. So'ng unga aytiladi: "Sen nimada bo'lding? Qanday yashading?" Aytadiki: "Islomda bo'ldim." Mana bu kishi kim deyiladi. Aytadiki: "Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishi. Bizga Allohdan bayonotlarni olib keldilar. Biz kishini tasdiqladik." deydi. Unga aytiladi: "Sen Allohni ko'rganmisan?" U aytadiki: "Biror kishiga Allohni ko'rish mumkin emas." Shunda unga do'zaxga qaratib bir tuynik ochiladi. Unga qaraydi, ostun ustun bo'lib yotibdi, to'lib toshib do'zax ya'ni. Unga aytiladiki: "Qara, Alloh seni nimadan asrab qoldi?" deyiladi. So'ngra unga jannatdan bir tuynik ochiladi. Jannatni zibu zinatlariga, undagi narsalarga qaraydi. Unga aytiladi: "Ana shu sening joying" deyiladi. Unga aytiladiki: "Iymon ustida yashading, shuning ustida o'lding, inshaalloh shuning ustida tirilasan." Yomon odam bo'lsa qabrga o'tkaziladi uni ham. Qo'rqqan, xavotirlangan, yuragi dukurlagan holda. Unga aytiladi: "Nimada bo'lding sen? Nimada yashading?" "Bilmayman" deydi. Unga aytiladi: "Mana odam kim?" "Ha, odamlar bir nimalar deb yurardi, men ham shuni aytganman" deydi. Unga keyin jannatdagi joyidan bir tuynik ochiladi-da, unga jannatdagi joy ko'rsatiladi. Ya'ni bu jannatiy bo'lsa bo'lish kerak bo'lgan joyda bu. U qaraydi unga jannatning ne'matlari, undagi narsalarga. Unga aytiladiki: "Qara, Alloh sendan nimalarni burib qo'ydi. Mahrum bo'lding" deyishadi. So'ngra unga jahannamga qaratib bir tuynik ochiladi-da, unga jahannamga ham nazar soladi ostin-ustin bo'lib yotganligiga. Keyin unga aytiladi: "Ana shu sening joying. Shak ustida bo'lding, shu ustida o'lding va shu ustida inshaalloh tirilasan" deyishadi. Mana bu solih odam bilan posiq odamning qabridagi ahvoli. Endi mana foydalarga qarang. Birinchisi, inson qabrda o'tkazilinar ekan. Bu g'ayb olami. Kimdir aytishi mumkin, biz hozir qabrda masalan o'tira olmaydigan darajada tor qilib qo'yamiz, qanday o'tkaziladi? Bu g'ayb olami. Hozir kamera qo'yib qo'ysangiz ham o'tkazilganini ko'rmaysiz. Ruhi o'tkaziladi ehtimol. O'sha jasadini oldida faqat ya'ni. Va mu'min odam bo'lsa qo'rqmasdan, xavotirlanmasdan o'tirilgan. Chunki dunyoda qo'rqqan u yetadi. Qabrga borib ham qo'rqqan. Mana bir misolini aytsak, imtihon paytida a'lochi qo'rqmay o'tiradi. Ikki kishilar qarasangiz, ko'zi o'ynab hammaga multillab kim menga bir javob aytavorar ekan deb xor zor bo'lib o'tiradi qarasangiz. A'lochi o'quvchi xotirjam o'tiradi imtihon paytida. So'ngra unga aytiladi: "Nimada yashading sen?" deyiladi. "Islomda yashadim" deyiladi. "Mana bu kishi kim?" deyiladi. E'tibor bering. Mana bu kishi ham deyilgan yo'q. "Ma hazir rajul" nima edi mana odam deb savol berilyapti. Nimaga bunaqa qilib hariga ehtiromsiz tarzda savol berilyapti? Ya'ni hurmatsizlik qilgandek qilib savol berilyapti. Nima edi mana odam deb?
Çünkü kabirde imtihan bo'ladi insonga. U biz hozir bilamiz qabrda imtihon bo'lishligini, lekin o'sha imtihondan o'tayotganimizda biz bilmaymiz o'sha kun kelganligini imtihon. Shuning uchun imtihon tarzida savol beryapti bizga. Ya'ni imtihon deyilgani xuddiki u kelgan farishtalar u sizga shunday savol berishyaptiki, u narsalar go'yoki islomiy narsalar emasdek qilib savol beryapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida sizga savol berganda. Qani nima deysiz? Ha, odamlar aytib yurgan o'sha yolg'on gap, o'sha narsalar haqida so'rashyapti mendan deb. Ha, yolg'on deyorasizmi? Yoki haqiqatdan sizni kim qanaqangi kuyga solib imtihon qilsa ham rostdan aytasiz. Bu savoldan mana qarang, shunaqangi uslubida savol berish, sizdan ma'lumot olish tarzida savol berishlik. Bugun kunda nimalarni mana xavfsizlik bo'linmalarini tergovga tushgan musulmonlar ana shunaqangi savol javobdan o'tadi. Nima deysan palonchaga deb gapirishadi. O'zini betaraf tutib savol beradi sizga. Masalan, palonchani eshitasanmi deydi. Nima deysan shu odam yaxshi gapiradi deb sizga savol beradi. Yoki siz yomon ko'rgan odam haqida sizga savol berib, yomon odam ha shu odam deb sizga xila tarzda, qalmoq tarzda sizga savol tashlaydi. Aytmoqchimanki, qabrda munkar nakrga savol ham shunaqa bo'lyapti. Nima edi men odam deb savol berishyapti. Uni odam aytadiki, bu kishi Muhammad Rasululloh deydi, sollallohu alayhi vasallam. Bizga bayonotlarda Alloh huzuridan olib keldi, tasdiqladi. Endi ular hozir nima edi mana odam deganda kimnidir ko'rsatib aytadimi demak bizga? Ba'zilar mana shunday degan. Shu tafsirga ko'ra demak, qabrda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ramiz inshaalloh. Ko'rsatib, mana bu odam nima qiladi bu odam deb ko'rsatdilar bizga. Ana shunda Rasululloh sunnatlariga ergashgan bo'lsa, shunday ko'rgan zahot tanimiz Rasululloh. U hayotda ko'rmagan bo'lsa ham. Ba'zi ulamolar aytganki, Rasululloh ko'rsatilishlari shart emas. Mana odam deganda Rasulullohning sifatlari aytib so'ralinadi. Alloh alam, qabrga borsak ko'ramiz qaysi bo'lishligini. Bizga bayonotlarda olib kelda tasdiqladik. Endi qarang. Shu yerda masalan hamma hozir aytaverishi mumkin, men borsam mana shunaqa deyman, o'rganib qo'yadi. Yo'q, bunaqa qilib hozir siz hayotingizda o'rganib qo'yish bilan bo'lmaydi bu narsa, amal qilish bilan bo'ladi. Bunga bitta misol sizga. Inson ixtiyori bilan tush ko'ra oladimi? Yoki tushda o'z ixtiyori qilib turgan narsalarni gapira oladimi? Yo'q. Ixtiyor bilan tush ko'rib bo'lmaydi, men hozir falon tushni ko'raman. Yoki tushda ixtiyor qilgan narsangizni gapiravermaysiz har doim. Qabrda ham xuddi shunday demoqchiman. Hozir mana 1000 karra mana shu narsani yodlab olganingiz bilan shunga ko'ra yashamasangiz javob bera olmaysiz shuna. Qabr olamini tush olamiga o'xshatyapman shuning uchun. Unda siz yashagan holatingizga ko'ra javob berasiz. Odam ko'p nimada ustida yashaversa, o'shani tushiga kirib chiqaveradi-ku, ana shunga o'xshash nimani ustida yashasangiz, qabrda ham xuddi shunaqa qilib javob bera olasiz. Shunda unga aytiladi, Allohni ko'rganmisan dedi. Nimaga sig'indingiz? Qani bu ham mana shunaqa. Ayni aytganimizdek, haligi bugungi o'sha xavfsizlik tizimlarida berilayotgan qarmoq tarzidagi savollar. Farishtalar ana shunaqa savol javob qiladi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sizlar Dajjol fitnasidan qattiq imtihon qilinasizlar qabrda deganlar. Yoki o'shanga yaqin. Bu savollar hozir o'zi bormagan deydigan holatga olib borib qo'yadigan savollarda odamlar. Ana shunaqa qilib imtihon qilinadi. Nimaga chiqingansan? Ko'rganmisan demak Alloh taoloni deyishadi. Odam aytadiki, biror kishi Alloh taoloni ko'rmaydi. Buyurgan uchun sig'inamiz Allohga. Keyin ana shu imtihondan o'tgandan keyin mana shu 3 ta savol, Robbing kim? Payg'ambaring nima deying nima? Ha, bizda odamlar haligi bu joyda fujur qilib davomini chiqarib olgan. Mazhabing nima edi? Aqiding qanaqa? Tariqating nima edi? Millating nima? Va hokazo. Birontasi yo'q bu gaplarda. Mana shu 3 ta narsa so'ralinadi bu. Shunda unga jahannamga qaratib birinchi bir tuynik ochilinyapti. Bu ham bitta sinov qarang. Endi ketdim deb o'ylaydi odam shu paytda jahannamga qarab. Lekin bu ham bir imtihon, qani shu paytda o'zini qanaqa tutadi bu odam. Qara mana bu joyga deyiladi. Jahannam ustma-ust bo'lib yotibdi. Aytiladiki, Alloh seni nimadan asrab qoldi qara. Imtihondan o'tding deyishyapti-da unga mana. Alloh seni nimadan asrab qoldi? Mana shu jahannamdan asrab qoldi. Endi bunga jahannam ko'rsatilishligining sababi mo'min bo'lsa ham,
Şükranasız yada bulsun yana da. İnsan nimetini, aksini kurmakınca nimetini kadere gitmeydi. Kesel bu kurmakın adam sağlıklı kadere gitmeydi. İstıklı kurmakın adam soğudu kadere gitmeydi. Soğudu kurmakın ıstıklı ve hakikaten. Yani şimdi okşar, duzakçı kurmakın adam cennetli melekini istemeydi. Yani şimdi duzak kursunlar. Ki her bir insanın duzaktan ve cennetten joyu var. Mumun musa duzak kekiradı, cennet kekiradı, kafir musa duzak kekiradı. Peki post musa. Yani şu için ikili cahiyem, ikili adam gibi kursunlar. Mumun kafir gibi. Kiyen onge cennet kekiradı bir tünik açıladı da, onge cennetin nimetlerine, deki nasılaki kareydi, ana şu senin cahiyin değiladı. Şimdi tamasha kireyip yatağı düşüyordu. Kim de açıyor ki, tamasha bilen ne buluyordu? Tamasha bilen, ama bugün adam çırağı manzaralar tamasha kısa bağızla açıladı ki. Keyfiyeti kurtarırlar. Yani şuna da. Elbette bunun tasarı var. Çünkü onlar ruh alamıda cennetki kirgen bilen barbar naz nimetlerden faydalanamaydı. Şimdi ana şüphette o adamki haz cennetki karab tünük açılınken ki ya ki cehennemi bu ise cehennemki karab tünük açılınken ki ne bugün diyeyim. Ahiret alamiga yaqinlashyapti ki. U ahiret alamini tuyniga oldida bo'lgandan keyin ularga vaqt nisbiyligi o'zgaradi. Bugun fizikada bir gap bormi? Siz qora tuynikka qancha yaqinlashsangiz, o'sha gravitatsiyasiga vaqt o'shancha yaqinlashgan sari cho'zilib boradi. Sizda bir necha soniyalar o'tib ketgan paytida qora tuynik atrofida bo'lsangiz, bu tashqi olamda yillar o'tib ketgan bo'ladi. Ana shunga o'xshab demoqchimiz, inson qabrdan turgandan keyin ham shuning uchun qiyomatda qarang. Nima deyshadi? Yasin surasini tafsir o'tdik-ku. Qolu ya vaylana man ba'sana min bar qadina. Qolimizga vayl bo'lsin, kim bizni to'g'rizdi qabrimizdan deyshadi, tinchlikda yotgan joyimizdan deydi. Yoki boshqa bir oyatda aytilgandek, qancha turdinglar desa, yawman aw ba'da yawm deyshadi. Bir kun yo yarim kun turdik deb chiqib keladi. U qabrda ichidan odamlar. Demek, biz onu o'sha ming yillar yotgan taqdirimizda ham qabrda ichida u oxirat tuyniga oldida bo'lamiz-ku biz. Ana shu uchun vaqt sekinlashadi yurdi. Va bir necha soniyalar yoki kunlar turgandek bo'lib qiyomatda qabrdan chiqib kelamiz. Minglab yil yotilgan taqdirda. Tuyniga oldidamiz chunki biz. Jannat yoki do'zaxda tuynigini oldida turibmiz ya'ni. Va jannatdagi joy ko'rsatildi xullas unga mana. Endi aytish mumkin. Mu'minga tez chiqib ketish yaxshi. Nimadan? Qabrdan jannatga boradi chunki. Shu ne'matlarga yetadi. Robbi aqimis sa'a deb yotadi shu joyda. Tezroq qiyomatni qoyim qildi. Kofirga nimasi yaxshi tez chiqib ketish deydi qabrdan esa undan battar azobga boradi. Shuning uchun kofirga ham tez o'tadi. Va unga aytiladi, iymon ustida yashading, qarang, ishonchlik iymon ustida yashading. Nega ibodat qilyapsan Allohga? Ana shu narsalarni bilib yashading. Va shu ustida o'lding, va shu ustida inshaalloh tirilasan deydi. Endi mavlod ahvol nima bo'lar ekan bugun? Qiyomat haqida gapirsiz, kim ko'rib kelibdi deydi-yu. Ana shular shu imtihondan yiqilgan odamlar. Allohni ko'rdingmi deb so'ralinyapti ulardan qarang. Kim ko'rib kelibdi deganlar, kim ko'rib kelibdi deydi o'shanda. Keyin yeydigan azobini yeydi. Sen yaqin ustida yashading deyapti ularga. Kim ko'rib kelibdi? Bas, ishonding ko'rmagan bo'lsang ham. Shu ustida o'lding, shu ustida tirilasan inshaalloh. Yomon odam, e'tibor bering, yomon odam. Kofirligini deyilmayapti. Yomon odam har safarda. Qabrida uni ham o'tkaziladi. U dahshatga tushgan, xavotirlangan holatida. O'zi bilib o'tiribdi-da ahvol nima bo'lishini. Nima deb bo'lding sen deyiladi. Bilmayman deydi. Bularda bugun ham shunaqa gaplarni eshitasiz. Men qaydan bilay deydi. Aytdi-ku, tafsir darsida. Dinga kelganda aql o'rgatadi, Qur'onda ham aytib qo'yibdi, hadisda ham aytib qo'yibdi deydi o'zichada. A keyin qani o'sha oyatni topib ber. Qo'yavoryapsan-ku oyatni. O'sha hadisni topib bersa, men qaydan bilaman senga, bilmaymanmi deydi. A sen qayerdan bilsang, nimaga buni yuz qo'ysan dinga? Ertaga go'rga kirganingda mana shunaqa der ekansan, qaydan bilaman men der ekansan. Subhanalloh, so'zma-so'z shu gapni aytyapti, qaydan bilaman deyapti. Nima qilib yashagansan hayotda sen desa, men qaydan bilaman deyapti. Qayerda endi yashagansan bilmayman deyapti. Va unga aytdim, mana odam nima edi bu odam? Bunga ham shunaqa imtihon tarzida savol beryapti.
Rasulullah ko'rsatilyapti ya'ni. Yoki Rasulullohni shu tanishtiriladi unga. Shu bir payg'ambarman degan bittasi bo'lgan, Muhammadman degan sallallohu alayhi vasallam. Nima edi shu odam degan? U odam nimadir keyin qiling. Ha, eshitardim, odamlar bir gaplarni gapirib yurishardi. Men ham gapirganman shu gaplarni deydi. Bu il qatori odam. Hamajuru'a dinlar bu odamlar. Hamajuru'a ya'ni kimmiz o'shani ketavergan. Musulmon bo'lsa ham, lekin musulmonsan desa, ha, shu odamlar musulmon, shuning uchun musulmonmiz degan musulmonlardan bo'ldi. Odamlar bir narsalarni aytib yurardi, shuning uchun ne deydi. Bugungi kunda 70-80% odamdan savol bering, nima uchun musulmonsan desangiz, ana shunaqa javob beradi. Endi deydi, il yurt musulmon, aynan shu o'zbekchilik musulmonchilikka to'lib qolganmiz. Dadam musulmon, bobom musulmon, qazimdan musulmon kelganmiz biz deb javob beradi. Ertaga g'urga kirganda ana shu g'urzdan yegan, azob yeydigan odamlar deganlar degan. Unaqa bo'lmaydi islom nimaga musulmonsan desa, yaqin bilan musulmon bo'lish kerak odam. Ishonch bilan, chunki musulmon bo'lish kerak odam. Agar rus bolasi bo'lganimda ham inshaalloh musulmon bo'lardi. Mana shunaqa bo'lish kerak. Ha, dadam musulmon, shuning uchun musulmon qo'rqman demas. Ha, odamlar bir narsalar dirdi, men ham shuning uchun shunday deyman deyapti. Unga jannatdagi joy ko'rsatiladi. Bu ham bitta sinovda unga o'zicha o'tdi endi imtihondan. Qaraydi uning ne'matlariga, undagi narsalarga. Endi qara, Alloh ana shunday joyda sendan bir qo'ydi. Keyin do'zaxdan bitta tuynik ochiladi unga. Do'zax ustida o'sib yotganiga qaraydi. Unga aytiladi, ana shu sening joying. Shak ustida yashading. Ana shu men qaydan bilaydim. Shak ustida o'lding va shun ustida tirilasan inshaalloh. Ketasan keyin jahannamga. Endi ko'r bo'lish kerak-da, ana shu bugun hozir senga imkoniyat bor, ey bilmasvoy. Men qaydan bilaydi bilgan odamlar. Ana shu hadis aytilyapti, etik go'rga kirib ham bilmayman deb o'tirgandan avval eshitman shu gaplarni, o'rgan, amal qil, yasha. 4269 hadis. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu aytadilar. Endi shuni e'tibor bering-da yuqoridagi hadisda. U odam johil ekan, to'g'rimi? Nega uzr berilmayapti? Men qaydan bilay deyapti-ku, ladri deyapti. A bugungi kunda islomdagi bir juz'iy masalalarda, ya'ni ba'zi masalalarda, tavhid masalasida emas, ya'ni asoslarda emas. Juz'iy masalalarda johillik uzr ekanligini olib, ba'zi odamlar. Odamlarga jaholatni uzr deb ikki tabaqaga eshikni ochib qo'ygan. Ha, johil uzr. Ammo uzr berilmayapti-ku johilligiga. Chunki bu kasb qilib yurgan johillik o'ziga. Ha, bu odamlar bir nimalar deb yurardi, eshitganman deyotgani dalilki unga hujjat yetib borgan. Bu keyin o'ziga o'zi johil bo'lib yurgan dangasi bo'ldi. Unaqa johillik uzr bo'lmaydi. Siz hozir xohlagan odamingizni ko'chada ushlab intervyu oling. Musulmon yurtlarda ham, kofir yurtlarda ham. Muhammad kim desangiz, menimcha uncha odam biladi, musulmonlarning payg'ambari deydi. To'g'rimi? Demak, bu odamlarga hujjat yetib borgan degan, johil emas. Bu odam endi o'lsa, ertaga g'urga kirganda ham mana shu odam kim deydi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsatilib, ha, shu odamlar bizning payg'ambarimiz deb yurardi deb mana shunaqa gap topib qo'shadi. Ana endi shakt ustida yashading, o'lding, shakt ustida tirilasan deydilar, do'zaxiysan deydilar. Bunaqangi johillik uzr bo'lmaydi, xullas. 4269 hadis. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu aytadilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Yusabbitullohu alladhina amanu bil qawli sabiti." Qala nazalat fi azab al qabr yuqalu lahu man rabbuk fa yaqul rabbi Allah wa nabiy Muhammad fa zalika qawluhu yusabbitullohu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Alloh iymon keltirganlarni sobit so'z bilan sobit qiladi, oyati bor Qur'onda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni o'qidilarda aytdilarki, qabr azobi haqida tushgan mana shu oyat. Ya'ni oyat davomida hayot dunyoda ham va oxiratda ham sobit qiladi deb kelganda. Hayot dunyoda sobit qilishi iymon yo'lida sobit qadam qilish degan. Oxiratda sobit qilishniki qanday bo'ladi desa, ana shu qabrda deyilgan. Unga savol javob bo'lgan paytda Robbing kim deganda Alloh uni sobit qiladi. Javob beradi, Robbim Alloh deydi. Nabiying kim deganda Alloh uni sobit qiladi, javob beradi. Nabiy Muhammad Rasululloh deydi. Demak, u yodda olish bilan sobit bo'linmaydi degan, qarang. Allazina amanu, iymon keltirib shu iymon yo'lida yashash bilan sobit bo'lar ekan. Hayot dunyoda iymonda sobit turib yurgan odam qabrida hisobda sobit turib yuradi.
Demek kabirde sabit sabit masligizni hozirdan bilishingiz mumkin ekan. Qanday qilsangiz oyatda birinchi qayda sabit bo'ladi dedi. Fil hayati dunyo. Birinchi hayot dunyoda sabit bo'ladi dedi. Keyin va fil oxirat. Oxiratda sabit bo'ladi. Agar siz hayot dunyoda sabit bo'layotgan bo'lsangiz, inshaalloh bu darak oxiratda sabit bo'lishi kerak. Aksi emas. Sabit bo'lmasangiz, u yerda ham sabit bo'lmasligi kerak. Sabit bo'lish nima degani o'zi? Sabit bo'lish degani imtihon keladi-ku sizga iymon yo'lida, sinov keladi. Ana shunaqa paytda orqaga qaytib olmasligingiz. Ana shu sabitlik. Bu haqni tanayotgan odamlar ko'p. Uni ko'tarib chiqayotganlar ham ko'p. Buni aytyapmiz u. Qizishib ketib, "Ey, hammang salom yo'lla" deb chiqib, hammani to'kib ko'p odamlar chiqyapti. Lekin bitta qo'ng'iroq bo'lyapti unga uydan, yoqdan, bu yoqdan. Dadasi aytyapti, "Jim bo'l, uyimizga bosib kelishdi bir guruh bo'ldi" deyapti. Ana shu paytda chiqib etish kuni kechirim so'rab qo'yapti keyin. Ana shu sobitmaslik deganida odam haqni tanidi degani bo'ldi degani emas, gapirib qo'ydi degani bo'ldi degani emas, turib berish kerak endi uni. Bo'lmasa gapirmaslik kerak. Toqat yetgan narsani ko'tarish kerak, bu yomon narsa bu. Chunki sen o'shalarni kuchli degan bir odamlarga his berib qo'yibsan. Ana hamming ana shunaqangi haqni ko'tarib chiqdim deganlar qo'rqoqsanlar degan hisni berib qo'yibsan sen. Bunaqa qilib ko'tarib chiqqandan chiqmagan yaxshi. Keyin bu oddiy bir tahdid. Biz agar ikroh darajasiga borsa uzr beramiz unga. Kimdir aytishi mumkin-da, ha, majburda bular deb. Yo'q. Bu popsa shunchaki hali popsa deb bitta telefon qilib, "Ey, o'zingni yig'ishtir" deyilganiga shunaqa bo'lsa. Agar haqiqiy urib tepib gapirtirsa, endi mayli unga uzr beriladi. U mukroh deyiladi. Bu ikroh emas bu. Popsa shunchaki. Yo'q, odam sabr turish kerak ozroq. Turming 270-chi hadis. Ibn Umar radhiyallahu anhumadan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar. "İza mata ahadukum urida ala maq'adihi bil ghadati wal ashiyi. İza kana min ahli al-jannati fa min ahli al-jannah wa idha kana min ahli an-nari fa min ahli an-nar yuqalu hadha maq'aduka hatta tub'atha yawm al-qiyamah." Agar birlaring ulsa, u joyiga ro'para qilib turilinadi ertaga kech. Jannat ahlidan bo'lsa jannat ahlidan bo'lgan joyiga, do'zax ahlidan bo'lsa do'zax ahlidan bo'lgan joyiga. Ana shu sening joying qiyomat kuniga qadar deb turiladi. Buni oyat tafsirida ham o'tdik. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwwan wa 'ashiyya. Ertaga kech Firavn uning xonadoni do'zaxga ro'baroq turiladi. 4271-chi hadis. Abdulloh ibn Ka'b al-Ansoriy otalaridan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innama nasamatul mu'mini ta'irun ya'luqu fi shajaril janna hatta yarja'a ila jasadihi yawma yub'ath." Mu'minning joni qushdir. Jannat daraxtlariga osilib yuradi. To jasadiga qaytganiga qadar, qiyomatda qayta tirilganda. Demak, bu hadisda hozir mu'minning joni jannat qushlarining ichida uchib yuradi deyilyapti. Bir rivoyatlarda shahidning joni deyilgan. Ba'zi ulamolar buni jamlab aytishganki, mu'minning joni jannatda qush suratida uchib yursa, shahidning joni bo'lsa, qush suratida uchib yurmaydi, qushni ichiga kiradi haqiqiy. Nima farqi bor bu ikkalasining? Qush ichiga kirishligi yoki qush shaklida ruhi uchib yurishligi. Farqi shundaki, ruh shaklida uchib yursa yoki qush shaklida ruh uchib yursa, u ruh baribir jismoniy lazzatlardan foydalana olmaydi to'liq. Ruhda u faqat qush shaklidagi ruh. Bu oddiy mu'minlarga beriladigan daraja. Demak, shunchaki tomosha bor, ko'rmoq bor, yemoq yo'q. Ammo shahid bo'lsa, uni shunchidan tirik deyilgan, u qush shaklida emas, uni ruhi. U haqiqiy qushni ichida, jannat ichida qush ne'matlanadi, yeydi, ichadi. O'sha qushlar bilan qo'shiladi kerak bo'lsa ham. Bu odam esa o'sha qushni ichidagi ruhida haqiqiy o'sha lazzatlardan lazzatlanadi. Tirik haqiqiy u ham. Qushga aylanib, jannat ichida tirik bo'lib yuradi. To qiyomat kunida jasadiga qaytganiga qadar deyilyapti. Ba'zilar aytganki, bunaqa deb jamlashga hojat yo'q.
aynan shahidga xos bo'lmasligi ham mumkin. Mu'min deyilganda har qanday iymoni yuqori darajadagi mu'minlar ana shunaqa jannatda qush ichida haqiqiy uchib yurishligi ham mumkin deyilgan. Ibn Qayyim rahimahullohda ruh degan kitobi bor. Bitta katta kitob yozgan, shu ruhlar qaydaligi haqida juda ko'p gaplarni keltirganlar. Xulosasi shuki, o'sha kitobdan ruhlar hammasi bitta joyda emas. Mu'min ruhi bo'lsin, kofir ruhi bo'lsin, darajasiga qarab. Ba'zi ruhlar bor osmonlarda uchib yuradi. Ba'zi ruhlar bor arshga qo'nib yuradi kerak bo'lsa. Jannatlarda uchib. Ba'zi ruhlar bor qabrni atrofida o'rmalab yuradi. Ba'zi ruhlar bor uyida yuradi kerak bo'lsa. Ba'zi ruhlar sijjinda yertagida va hokazo. Lekin kapalaga aylanib kelmaydi hech qaysi ruh. Bizda shunaqa deyishadi-ku. Otasi o'lgandan keyin derazasiga kapalak qo'ysa, dadam keldi deydi. Bu hindularning aqidasida bor, istinsax aqidasi deyiladi. Ruh o'lgandan keyin boshqa maxluqqa aylanish degan. Bu islom aqidasidan buzib olingan aqida. Islom aqidasida mana jannatda qushga aylanadi deyilyapti-ku. U jannatdagi qushga aylanadi deyilyapti. Bu yer yuzidagi bir kapalakka aylanadi deyilgan yo'q. 4272-chi hadis. Jabr radhiyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Iza dakhala al-mayyit al-qabra musilat ash-shamsu inda ghurubiha." فَيَجْلِسُ يَمْسَحُ عَيْنَيْهِ وَيَقُولُ دَعَوْنِي أُصَلِّي. Agar o'lik qabrga qo'yilsa, quyosh botayotgan holatda ko'rsatilar ekan. Mu'min odamga-da endi qabrda. Shunda haligi qabrdagi mu'min ko'zini ishqab-ishqab to'xtaylar namoz o'qib olay deb qolar ekan. Mu'min qabrida ham bilmadi qarang. Haligi tasavvur qiling, dunyoda uxlab qolsangiz, asr vaqti o'tib ketyapti, uyg'onsangiz quyosh botyapti. Sakrab turib, ko'zingizni ishqalab, tahoratga chopasiz-ku, namoz o'qib olaydi. Qabrga kirgan paytda unga sinov tarzida xuddi shu jarayon takrorlanyapti. Quyosh botayotgandek ko'rsatilyapti, sakrab turib qabrda to'xtaylar namoz o'qib olaydi deb ketadi deyilgan. Quyosh botib ketyapti, namozim qazo bo'ladi. Endi benamoz ana shunda bilinadi-da, yotaveradi quyosh botayapti ekan. Ana shundan benamoz musulmon emas. Qancha urinmang uni musulmon qilishga. Men ham og'layman, musulmon bo'lsa o'sha ham endi jannatga kirsa o'sha ham deyman. Yo'qda benamoz jannatga kiradi degan joyi yo'q. Nima qilay lekin? Aksincha benamoz do'zaxda yotdi degan oyat turibdimi? Ha, mu'min odam mana namozga shuna shunaqa go'rida ham shoshilib turar ekan qarang. To'xtaylar namoz o'qib olaydi. Buni odam bugungi kunda ham aytyapmiz, o'sha o'lmasdan turib buni hayotingizda ham bilsangiz bo'ladi. Masalan tushda. Agar haqiqiy mu'min bo'lsangiz, tushda ham namozni g'am qilib yurasiz. Namoz o'qib olay, namoz o'qib olay deb joy izlab yurasiz, tahoratga suv izlab yurgan bo'lasiz, nima qilib yurgan bo'lasiz. Inshaalloh mana shu qabrda ham shunaqa bo'ladi degani bu. Inson tushda ham namozlari qazo bo'lib ketaversa, e'tibor qilmasa, bu degani qabrda ham shunaqa bo'ladi degani. 33-chi bob. Babu zikril ba'si. Qayta tirilish zikri. 4273-chi hadis. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhudan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna sahibayya suri bi aydihima aw fi aydihima qornani yulahizani nadara mata yumarani." Surning ikki sohibi qo'llarida ikki shoh bilan, ya'ni o'sha sur bilan nazarini mulohaza qilib turadilar. Ya'ni ko'z qiri bilan Allohga qarab turadilar. Qachon buyurlar ekanmiz deb. Toki shu buyruq qilingan zahoti surga dam urishlik uchun g'ofil qolmasdan. Shuning uchun doim ko'zni qiri bilan qarab turadilar deydilar. Endi biz boshqa hadislarda o'tganmizki, surni sohibi kim? Isrofil alayhissalom. Bitta farishta deyilgan. Bu yerda esa ikkita farishta deyilgan. Keyin sur bitta shoh. Buyurdu ikkita shoh deyilmayapti. Buni jamlab ulamolar aytganlarki, surga dam uruvchi bosh farishta Isrofil alayhissalom. Lekin u kishiga yordamchi tarzida yonlarida ikkita farishta turadi, yana Jabroil bilan Mikoil alayhissalom. Bu hozir o'sha nazarda yordamchi farishtalar. Hop, ikkita shoh nima degani? Ikkita shoh ikki marta urilayotgan shoh. Ya'ni shohdan maqsad bu yerda sur o'sha dam urilayotgan karnay yani. Surnaga o'xshagan narsada. Birinchisi o'ldirish uchun, ikkinchisi qayta tiriltirish uchun damrlar. Uchun ikkita deyilmayapti.
Bu sur şunaqa narsa ki koinot o'sha surni og'zida kengayadi. Misol, mana siz sharni ushingda og'ziga solib ishirasiz-ku. O'shanda sizni og'zingizda shar ishyapti, to'g'rimi? Koinot ham ishadi, kengayadi. Ana shu kengayotgan koinot surni og'zida kengayadi. Unga bir dam urilganda shuning butun koinot xuddi shar yorilib ketgandek halok bo'ladi. Keyin bir dam urilganda qaytadan ikkinchi surga butun koinot qayta tiriladi. Shu darajada katta surda demak bu. Koinot uni ichida turadi. Og'izda ya'ni. Endi uni ko'tarib turgan farishtadan tasavvur qiling kattaligini. 4274-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Yahudlardan bir kishi Madiyaning bozorida aytdiki, haligi bozorda tortishib ketib musulmonlar bilan Musoni bashariyatdan afzal qilgan zotga qasamki deb qasam ichdi. Endi yahudiylar o'zini payg'ambarini o'rtaga qo'yib qasam ichyapti. Shunda ansorlardan bir kishi qo'lini ko'tardi-da haligi yahudiyni bir urdi. Endi hukumat musulmonlar tarafda yahudiylarga hamma haddi siqqanda. Shunda sen shu gapni gapirasanmi? Ichimizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turib duvordi haligi ansoriy. Ya'ni nimaga Rasululloh bilan ya'ni Rasulullohni afzal qilgan deb qasam ichmayapsan? Rasulullohni afzal qilgan Allohga deb qasam ichmay, Musoni bashariyatdan afzal qilgan Allohga deb qasam ichyapsan. Muammo hozir Allohga qasam ichishida emas yahudiyning. U to'g'ri qasam. Muammo Musoni bashariyatdan afzal qilgan degan joyida. U ham asli to'g'ri bir hisobdan. Faqat u zamonasida afzal qilganda Musa alayhisalomni Alloh. Ansoriyni shunga jahli chiqyapti. U kishi afzal emas deyilmaydi albatta, u zamonasida, lekin aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashariyatning afzali ku, shuning uchun jahli chiqib yahudiyni urib qo'ydi. Shunda bu gap keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga zikr qilingan. Kim to'g'ri qildi? Yahudiymi, musulmonmi? Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler, Allah azze ve celle etken. وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَسَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ ثُمَّ نُفِخَ ف۪يهِ اُخْرَى فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ Zümer surasındaki ayet okudular. Surge bir dam uruladı kıyamette. Bütün samavatlardaki kişiler, o yerdeki kişiler halak buladı. İlla magar Allah haklı genelere terk kaladı. Sonra yana bir dam urulganda hammalari turib qaraydilar. Ya'ni ikkinchi dam urilgandan keyin tik turadi, oyoqqa turadi hamma degan oyatni o'qidilar. Buni tafsilni Zumar surasida o'tdik. Shunda aytdilarki, men birinchi bo'lib boshimni ko'tarib qarasam, ko'ramanki, Musa arshning oyoqlaridan bir oyoqni ushlab o'tirgan bo'ladi. Men bilmayman, u mendan avval boshini ko'targanmi? Yoki Alloh azza va jalla istisno qilgan, illa Alloh xohlaganlar bor, halok bo'lmaydi deildi-ku surgidan bo'lganda. O'shalardan bo'lib halok bo'lmaganlardan bo'ladimi Musa deganlar. Va men Yunus ibn Mattodan va kimiki aytsa-ki men Yunus ibn Mattodan yaxshi deb yolg'on aytibdi. Hadisni oxirini keyin sharhlaymiz. Hozir mana bu qismga qarasak, oyatda Alloh aytayaptiki surga dam urilganda samovat yerdagi hamma o'ladi, illa Alloh xohlaganlar qoladi deyilyapti-ku. Demak, kimlardir o'lmaydi surga dam urilgandan keyin. Ular kim? Ba'zilar aytgan, masalan, jannatdagi hurlar, bolalar jannatdagi va o'sha surni o'zi ko'tarib turgan farishtalar va hokazo. Ba'zilar aytganki, yo'q, ular o'zi kirmaydi ham bu oyatga umuman. Chunki ular o'zi samovat yerda emas ular. Hozir oyatda aytilyaptiki, surga birinchi dam urilganda samovat va yerdagilar o'ladi, illo magar ba'zilar qoladi deyapti. Demak, bundan chiqadiki, insonlar ichidan ham, samovat va yer ichidagi yashayotgan mahluqotlar ichidan ham, ya'ni uni tashqarisidagi jannat do'zax emas, uni ichidagilardan kimlardir ham o'lmasligi mumkin surga dam urilganda, Alloh xohlaganlar. Shulardan biri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, Musa alayhissalom bo'lsa kerak deyaptilar. Chunki men birinchi bo'lib qayta tirilib boshimni ko'tarsam, birinchi bo'ldim dedi.
Musa o'z tiriga o'tirgan bo'ladi deydilar. Ashni oyoqlardan bittasini ko'tarib turgan bo'ladi. Endi ana bu ochiq dalil arsh haqiqiy kursiga o'xshagan narsa ekanligiga. Uni oyoqlari bor. Musa alayhissalom uni ko'tarib turibdilar. Men bilmayman, u mendan avval tirildimi yoki o'zi istisno qilingan, ya'ni vafot etmagan surga dam bo'lgan. O'shalardan bo'lganmikan deganlar. Xullas, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu oyatni bu yerda keltirishlaridan maqsad Musa alayhissalomning afzalliklari borligiga ishora qilib qo'yaptilar. Rasululloh bashariyatning sayyidi ekanliklarida muammo yo'q, unda hech kim inkor qilmaydi. Lekin baribir unaqa qilib taqqoslab payg'ambarlarni bir-biriga bunisidan afzal, bunisi yomon, bunisi yaxshi degandek qilmaydi. Ham payg'ambarning o'zini afzallik jihati bor. Kerak bo'lsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana o'zlari tomonga aytibdilar. Musa mendan avval turgan bo'ladi deb arshni ko'tardi. Va keyin aytibdilarki, biror kishi men Yunus ibn Matto'dan yaxshiman desa, agar yolg'on gapiradi. Yunus ibn Matto Yunus alayhissalom ya'ni. Hop, bu hadis ikki xil sharhlangan. Kim men Yunus ibn Matto'dan yaxshiman desa deyilganda, kim Rasulullohni ya'ni. Yunus ibn Matto'dan afzal Rasululloh desa, yolg'on aytibdi. Rasululloh buni kamtarlik qilib aytibdilar. Ya'ni Yunus alayhissalomdan afzal qilib kimdir Rasulullohni Yunus alayhissalomni haligi bir haqorat qilib qo'ymaslik uchun. Begona aytibdi, men Yunusdan afzal demasin deganlar. Aslida afzallar, lekin aytmas shu gapni. Ikkinchi tafsiri, hech kimsa men Yunusdan afzalman deb o'zini aytishi mumkin emas. Yunusdan yaxshiman deb, Yunus alayhissalomdan. Kimdir aytishi mumkin, kim ham o'zi Yunus alayhissalomdan yaxshiman deydi deb. Xo'p, nimaga o'zi aynan Yunus alayhissalom? Sababi Yunus alayhissalom qavmlarini da'vat qilib oxiri ulardan bezorlar chiqib tashlab ketib yuborganlar. Kim chuqur ko'rsin sizlarni. Kimdir aytishi mumkin-da shunaqa paytda. Men bo'lsam ketmasdim. Ana shunday degan odam o'zini Yunus alayhissalomdan afzal degan bo'ladi. Hech kimsa shunaqa deyishga haqqi yo'q deydilar. Payg'ambarlar ichida endi tashlab ketib yuborgan payg'ambar o'sha kishida. Hech kimsa shu uchun o'zini kishiga bir tenglashtirib yoki afzalman deyishga haqqi yo'q. Endi xullas xulosa nima bo'ldi? O'sha yahudiyni hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'g'ri aytgan deyaptilarmi? Yoki musulmon to'g'ri aytgan deyaptilarmi? Yo'q. Ikkalasini ham ishini chetga qo'yyaptilar-da, payg'ambarlarni bir-biri bilan taqqoslamanglar deyaptilar unaqa qilib. Bu ham bir shubhali gap bo'lib qoladi. Alloh o'zi Qur'onda payg'ambarlarni aytgan. Va faddalna ba'dahum ala ba'd. Bir-biridan afzal qildik ularni degan Alloh. Uni Alloh aytdi. Biz kelib ularni bir-biri bilan urushtirishga haqqimiz yo'q. Ya'ni shundan bitta foyda chiqadi qarang. Payg'ambarlardiki aslida eng qaysisi afzalligi ma'lum bo'lib turib, uki Rasululloh, lekin bir-biri bilan ularni urushtirish bunisi yaxshi, unisi bunday qilgan deyish nojoiz ekan. Endi ulamolarni payg'ambarlardan keyin qaysi-qaysidan afzalligini o'zi hali aniq bilmay turib, bir-biri bilan urushtirish ularni batariqaro nojoiz bo'ladi. Chunki bilmaysiz qaysi-qaysidan afzalligini. Aytdik ulamolar so'zlarini. Ikkita olimni taqqoslay olish uchun ikkalasidan da olim bo'lishingiz kerak. Ma'lumotdan zo'r deya olishingiz uchun. Bugun kunda tuvayli ilmchilar kelib olib, tol ilmchilar. Hammasi o'zini shayxiga mutasabbik qilib, mening shayxim zo'r o'zi. Ana shuni eshitishing kerak. Sen shayxing hal nondan deb yuribdi. Meni shayxim o'g'igan paytda sen shayxing hal garshokda o'tirardi. Ana shunga o'xshagan haqoratlarni gapiraveradi. Bu narsa uchun sen ikkita shayx taqqoslab olishing uchun, ikkalasidan da shayx katta shayx bo'lishing kerak. Va o'shanda ham asli bu ishing nojoiz bo'ladi, chunki ummat o'rtasida tafriqa solayotgan bo'lasan taqqoslab bir-biriga. Xullas mana Rasululloh o'zlari afzal bo'lsalarda ana shuni aytib turish jinjil chiqarishga ruxsat bermayaptilar. 4275-chi hadis Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumdan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni minbarda aytayotganlarini eshitdim. Jabbor samovatlarni va yerni bir qo'lida ushlaydi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llarini qabz qilib ko'rsatib berdilar. Qabz qilib, ya'ni qismlab degan. Qismlab ochib ko'rsatib berdilar. So'ngra aytadiki, men jabborman deydi. Men malik, podshohman.
qani jabborlar, qani mutakabbirlar? Va shunday deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning shu so'zini hikoya qilib minbarda qimirlay boshladilar. Ya'ni chayqalib musulmonlarga ko'rsatib berdilar-da shu holatni. Unga chapga chayqala boshladilar. Hatto men minbarga qaradim. Rasululloh chayqalganlaridan minbar pastidan chayqala boshladi minbar ham. Hatto men aytardimki, Rasululloh bilan yiqilib ketadi yo hozir shu minbar deb o'ylab qoldi, deyaptilar. Ha, maqsad nima endi bundan? Bu oyatda ham o'tdik buni tafsirini. Alloh samovat va yerni qismlab qiyomat kunida. U butun samovat va yer uning qabzasida ekanligini ko'rsatadi. Qani dunyoni egasman degan odamlar deydi. Shu holatni tushuntirish uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ko'rsatib beryaptilar. Allohning qo'lini o'zlarining qo'llariga o'xshatib emas. Siz bugun masalan qo'lingizda bir narsani oddiy qismlab, g'ijimlab, majaqlab tashlay olasiz-ku. Ana shunaqa qilib Rasululloh ham qo'llarini qismlab ochib minbarda chayqalib ko'rsatib beryaptilar. Men Jabborman deydi Alloh. Men podshohman deydi Alloh. Qani Jabborlar? Qani mutakabbirlar deb so'raydi deyaptilar. Jabbor degani hukmini o'tkazadigan degani. Qani dunyoda hukmini o'tkazaman degan podshohlar deydi Alloh. Endi shundan hozir mana asmo sifat bobida bir foyda. Alloh taoloning sifatlarini Alloh aytgandek aytish u Allohnikini o'zinikiga o'xshatmas ekan. Agar siz hozir shunday Alloh qismlaydi, quli bilan g'ijimlaydi desangiz, qarab uni Allohning qo'lini o'zining quliga o'xshatyapti deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday qilyaptilar-ku, bularga o'xshatyaptilar Rasululloh. Hech kim Allohning qo'lini o'zining quliga o'xshatmaydi, tushuntirish uchun aytib beriladi bu narsalar. O'zimizda o'zbek tilida ham bor-ku bu narsa, masalan, bir odamga qarab seni majaqlab tashlayman deydi. Majaqlash nima bilan bo'ladi odatda? Qo'l bilan bo'ladi. Bir qo'l bilan aslida u majaqlab tasha olmaydi uni. Maqsad shu darajada menga arzimassan sen degan. Bu ham xuddi shunday osmon yer Alloh taoladan shunday arzimas narsa. 4276-chi hadis. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar, men aytdim ya Rasululloh, odamlar qiyomat kunida qanday mahsharga yig'iladi deb. Rasululloh aytdilarki, yalang'och yalangoyoq holda. Men aytdim, ayollar ham dedim. Ayollar ham dedilar. Men aytdim ya Rasululloh, uyalmaydimi bir-biridan odamlar? Rasululloh aytdilarki, ey Oyisha, ish odamlar bir-biriga qarashdanda muhimroq bo'ladi deganlar. Ya'ni ahvol og'ir, bir-biriga qaraydigan narsa yo'q, shahvat yo'q u yerda. Chunki aytayapmiz-ku, hozirgi kunda odam bir boshga tashvish kelib qolsa, shahvat degan narsa qolmay ketadi odamda. Qiyomatda batariqa aloyindi. Endi iffatini qarang Oyisha onamizni. Ayol mana qalbini toza desa ana shunaqa bo'ladi. Bugun bir marazlarga ajablanasiz. Yap yalang'och bo'lib kiyinib olib, yalang'och kiyinganlar mayarda bo'lish kerak, hijob kiygan befoyda deb olib, qalbini toza deydi. Qalbing toza bo'lsa seni mana Oyisha onamizdek. Imtihon diyori tugab ketsa ham kiyimini g'am qilib turganlar qarang. Qiyomatda imtihon o'tib ketgan bo'ladi. Yalang'och tiriltirsa, ha, Alloh tiriltiribdi-da, men nima qilay desalar bo'ladi-ku. U diyor ixtiyor diyori emas. Kiyim kechak sotiladigan joy emas. Ha, yalang'och tiriltirar ekan, yalang'och yuraveramiz deb qo'ysalar bo'ladi. Yo'q. Shu darajada qalblari tozaligidan, iffatli ekanliklaridan u yerda ham kiyim qanaqa qilib yalang'och yuramiz deb kiyimni g'am qilyapti. Ana shunaqa bo'ladi qalbing toza bo'lsa. Yalang'och bo'lib qalbim toza deyilmaydi. 4277-chi hadis. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Yu'radu an-nasu yawm al-qiyamati salasa aradatin. Fa amma aradatani fajidalun wa ma'azir wa amma salisatu fa 'inda dhalika tatiru suhufu fil aydi fa akhidhun bi yaminihi va oxirun bi shimalihi. Odamlar qiyomat kunida 3 marta arzdan o'tadilar. Ya'ni 3 marta ro'baro qilinadilar.
hisob kitobga arzdan o'tadi degani. Birinchisi hisob kitobda tortishuv. Ya'ni hamma bir-birovdan haqqini talab qilgan, tortishgan, urushgan. Ikkinchisi ma'ozir, uzr ma'zurat aytilni degan hisob kitob. Ya'ni tortishib haq huquqini olgandan keyin hamma bir-birini endi rozi qilib, uzr endi o'tgan bo'lsa o'tdi, endi bo'ldi, qilaylik shu yerda to'xtaylik hammasini deb uzr aytish boshlanadi hamma bir-biriga. Uchinchisida bo'lsa hisobda sahifalar tarqatiladi qo'llarga. Nomi amollar ya'ni. Kimdir o'ng tarafidan olgan, kimdir chap tarafidan olgan. Endi jannatlilar o'ng tarafdan, do'zaxlilar chap tarafdan. 4278-chi hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhumdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytlar: "Yawma yaqumun nasu li robbil alamin" oyatining tafsiridir. O kunda odamlar robbil alamin uchun tik turadilar. Aytlarki, birlari terisida quloqining yarmigacha botib turadilar deganlar. Ya'ni qiyomatda issiqdan terlab odamlar quloqining yarmigacha terga botadi. Mana shunday turaveradi. To'q hisob kitob tugaguncha. 4279-chi hadis. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar: "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radim. O kunda yer boshqa yerga almashtiriladi va samovatlar ham deyilgan. Odamlar qayerda bo'ladi o'shanda?" deganda, "Sirot ustida bo'ladi" dedilar. Ya'ni mahshar bu yerdan boshqa yerga ko'chiriladi. O'shanda odamlar da sirot ustiga olib turiladi, ko'prik ustiga. Ko'prikdan keyin boshqa yerga ko'chamiz biz. U yerda boshqa rivoyatlarda aytilgan yangi yer bo'ladi u. Insoniyat qadami yetmagan, uni ustida insoniyat gunoh qilmagan yer bo'ladi. Alloh pokiza yerda hisob-kitob qilishni istaydi insonlarda. Zulmlar bo'lgan bu yerda emas. Shundan chiqadiki, ko'p bugungi kunda hali astronomlar, fiziklar o'zga sayyoralarda hayot bormi-kan deb yuradi-ku. Mana bizda hadisda aytib qo'yilgan, yerga o'xshagan sayyoralar bormi? Faqat qiyomatda ko'chamiz yerga biz. Hisobimiz o'sha yerda bo'ladi, o'sha yerda. Ko'prik orqali ko'chamiz. Ya'ni qandaydir bir tuynik bo'ladi. Ko'prikdan maqsad o'sha tuynik orqali biz o'sha yangi yerga ko'chamiz. O'sha yerda hisob-kitob bo'ladi. Bu yerimiz nima bo'ladi deilsa, bu yerimiz non qilib pishirib jannat ahliga yediriladi. Buni o'tgan darslarda ham aytdik tafsirda. Bu kimdir kulishi mumkin bu gapdan. Bor narsa. Yerimiz non qilib pishirib beriladi jannat ahliga. 4280-chi hadis. Süleyman ibn Amr ibn Abd ibn Al-Utvari Ahad ibn Leys aytadilar. Kishi Abu Said al-Hudri radhiyallohu anhu qo'yinda katta bo'lgan kishi ekan. Kishi aytadilar, men Abu Saiddan eshitdim, sahobiydan. Aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sirot jahannamning ustiga qo'yiladi." Ko'prik ya'ni. Ala hasakin ka hasaki as-sa'dan. Tikanlar ustida, xuddiki tikan daraxtining tikanlaridek. Ya'ni sirot ko'prigini ustida tikanlar bo'ladi o'rnatilgan. U tikan daraxti bor arab diyorlarida, katta-katta bir qarich tikan daraxti, tikanlari bo'ladi daraxti ya'ni. Endi uni shaklini o'xshatyaptilar, hajmini emas, boshqa rivoyatlarda aytilgan faqat uni hajmini Alloh biladi qanaqa kattaligini deganlar. Xullas, o'sha shunaqangi tikanlik ko'prik. Odamlar o'ta boshlaydi o'sha sirotdan. Fanajin musallam. Kimdir najot topib, salomat holda o'tib oladi. Va mahdujun bih. Kimdir u bilan tirnalib o'tib oladi o'sha sirot bilan. Tikanlariga yirtilib, ilashib zo'rg'a o'tib oladi. Summa najin va muhtabasun fih. Kimdir najot topadi, u yerda hibs qilib qolinadi. Ya'ni sirotdan o'tgandan keyin yana bitta joy bor. Yana bir bo'linma uyur. Uyurda yana ushlab turiladi odamlarni. Jannatiylar uyurda bir-biridan o'ch oladi. Jannatga kirishdan oldin. O'sha yerda hibs qilinadi. Va kimdir o'rtasida qolib ham ketadi sirotni. Nuri o'chib qoladi. Muallaq qolib ketadi o'rtada. To' o'zi Alloh bir yo'lni qilmaguncha. Nuri amali. Va mankusun fiha. Kimdir esa unga yiqiladi. Mankus degan shu
kallasi bilan jahannamga qarab sirot ustidan yiqiladi. Bu kofir munofiq fosiqlar ya'ni. Xullas odamni sirotdan olib o'tib qo'yadigan yoqilg'i energiyasi amali bo'ladi. Qanchalik kuchli o'tishni istasangiz sirot ko'prigidan shunchalik amalni kuchli qilishingiz kerak. 4281 hadis. Hafsa radhiyallohu anha aytadilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inni la arju alla yadkhula an-nar ahad inshaalloh ta'ala mimman shahida Badron wal Hudaybiya." Men umid qilamanki inshaalloh Hudaybiyaga, Badrga va Hudaybiyaga shohid bo'lgan kishilardan birortasi dozaxga kirmasligini. Buni tafsir darsida ham aytdik. Badr jangida, Hudaybiya jangida o'tgan ashoblar ishtirok etganlar inshaalloh jahannamga kirmaydilar. Shunda Hafsa onamiz aytdilar: "Ya Rasululloh, axir Alloh taolo mana bu oyatda aytgan: "Va minkum illa variduha kana ala robbika hatman maqdiya." Sizlardan kimiki bo'lsin, u jahannamdan bir o'tadi degan-ku. Robbingiz zimmasidagi haq va'da degan bajarilish kerak bo'lgan. Ha, endi siz Badr va Hudaybiyada ishtirok etganlar bo'lsa kirmaydi deyapsiz. O'targan-ku mana ular. Hamma deyapti-ku Alloh. Shunda Rasululloh aytganlarki, davomini eshitmaganmisan aytganligini. Summa najilladina taqav va nadru zolimin fiha jisiya. So'ngra taqvodorlarga najot beramiz. Zolimlarni yerda tiz cho'kkan holda qoldiramiz degan-ku Alloh. Ya'ni oyat davomini o'qish bilan Rasululloh ishora qilyaptilarki, taqvodorlar o'tib ketadi. Bu yerda tiz cho'kib qolib ketadiganlar zolimlar bo'ladi. Demak, jahannam uni ustidan o'tamiz o'sha sirot ko'prigidan. Xuddiki bir mana qora tuynikka o'xshagan bir narsa bo'lsa kerak-da endi shunda ichidan o'tib ketilinadi. O'shanda zolimlar yana uyda qolib ketadi. Jahannamga tushib shu bilan. Ammo taqvodorlar o'tib ketadi, bu degani kiradi degani emas. Yoki azoblanadi degani emas. Chunki ustidan o'tib ketadi. Bugungi kunda buni misolini mana samolyot bilan siz bir davlatni ustidan o'tib ketasiz. O'sha davlatga kirdim degani emas-ku bu lekin. O'tib ketyapsiz chunki. Mana shunga o'xshagan narsa. Xo'p, shu yerda to'xtasak bo'lar ekan, keyingisi yangi bob. 34-chi bobga ketdik. Ummati Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sifatlari haqida. Keyingi dasta inshaalloh shuni davom ettiramiz. Allohu a'lam.